Assalomu alaykum. Yo'l qoidasi ko'rsatuvining navbatdagi sonida o'tgan vaqt mobaynida viloyatimiz hududida sodir bo'lgan yo'l transport hodisalari tahlillari, ularning kelib chiqish sabablari, shuningdek yo'l transport hodisalarini oldini olish bo'yicha olib borilayotgan ijobiy ishlar haqida ma'lumot olishingiz mumkin. Yo'lda harakatlanayotgan har bir inson albatta o'z hayoti xavfsizligi uchun yo'l harakat qoidalariga amal qilishi shart va lozimdir. Buni yaxshi anglaganlar qonun qoidalariga so'zsiz amal qiladi. Biroq oramizda vaqtni tejayman, manzilga tezroq yetib olay degan insonlar avtomashinaning tezligini oshirishi, shuningdek e'tiborsizligi oqibatida o'zining va o'zgalar hayotini xavfsizligiga tahdid solib qo'yishi hech gap emas. Jumladan joriy yilning 22-mart kuni Jizzax viloyat hududidan o'tgan xalqaro ahamiyatga ega bo'lgan M39 Toshkent Termiz avtomobil yo'lida haydovchi belgilangan tezlik me'yorlariga amal qilmasdan yo'lning burilish qismida rul boshqaruvini yo'qotishi oqibatida yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. Yil 22-mart kuni soat taxminan 17:00 atrofida Jizzax viloyati Sharof Rashidov tumani hududidan o'tuvchi M39 Toshkent Termiz avtomobil yo'lining 997-kilometrida 1995-yilda tug'ilgan haydovchi boshqaruvida bo'lgan Nexia rusumli avtomashinasini tegishli hujjatlari bilan Samarqand-Toshkent yo'nalishi bo'ylab yuqori tezlikda harakatlanib ketayotib, o'zining ehtiyotsizligi oqibatida rul boshqaruvini yo'qotib, yo'lning o'ng tomon chekka qismiga chiqib, ag'darilib ketib, yo'l transport hodisasi sodir qilgan. Natijada Nexia rusumli avtomashinasida bo'lgan yo'lovchi Samarqand viloyati Ishtixon tumani Fayzobod qishloq fuqarolar yig'inida yashovchi 2001-yilda tug'ilgan yo'lovchi bosh miya yopiq jarohati bilan voqea joyida vafot etgan. Navbatdagi yo'l transport hodisasi ham M39 yo'lida sodir bo'lgan. Nexia 2 rusumli transport vositasi haydovchisi belgilangan oraliq masofani saqlamaganligi oqibatida yo'lovchi tashuvchi transport vositasining orqa qismiga kelib urilib, yo'l transport hodisasi sodir etgan. Shu o'rinda aytish joizki, transport vositasi haydovchisi o'z transport vositasida ko'chaga otlanar ekan, albatta yo'l harakat qoidalariga amal qilishi lozim. Biroq oramizda bunga amal qilmaydiganlar ham uchrab turibdi. Ushbu holatda ham haydovchi harakatning serqatnovligi, transport vositasi yoki yukning xususiyati hamda holatini, yo'l va ob-havo sharoitini, shuningdek harakatlanish yo'nalishidagi ko'rinishni hisobga olgan holda transport vositasi tezligini belgilangandan oshirmasdan boshqarishi kerakligi hamda oraliq masofani saqlagan holda harakatlanish belgilangan bo'lsa-da, Nexia rusumli transport vositasi haydovchisi yomg'irli ob-havoda oraliq masofani saqlamaganligi sababli yo'l transport hodisasi sodir etgan. Baxtli tasodif sabab ushbu yo'l transport hodisasida hech kimga jiddiy tan jarohati yetmagan. Sog'liqni saqlash tizimi mutaxassislari tomonidan haydovchi transport vositasini to'xtovsiz 4 soat va 30 daqiqa boshqarganidan so'ng eng kamida 45 daqiqa dam olishi tavsiya berilsa-da, ayrim haydovchilar bu tartibga amal qilishmaydi. Eng achinarlisi, ba'zi hollarda charchoqlik alomatlari bilan rul boshqaruviga o'tirish oqibatida yo'l transport hodisasi sodir etilish holatlari ko'zga tashlanadi. Joriy yilning 28-mart kuni Jizzax viloyati hududidan o'tgan xalqaro ahamiyatga ega bo'lgan M39 avtomobil yo'lida 1019-kilometrda Zafarobod tumanida yuk bilan harakatlanayotgan Chakman rusumli transport vositasi haydovchisi charchoqlik alomatlari bilan rul boshqaruvi vaqtida uxlab qolishi natijasida asosiy yo'lning chet qismiga chiqib ketishi natijasida yo'l chetidagi sim yog'ochni urib yo'l transport hodisasi sodir etgan.
Navbatdagi lavhamiz qahramoni, ya'ni haydovchi chorrahada harakatlanish qoidasini qo'pol tarzda buzish oqibatida yo'l transport hodisasi sodir etgan. Haydovchilar jiddiy tan jarohatlari olishmagan bo'lsa-da, ushbu yo'l ulov hodisasida 3 transport vositalari moddiy zarar ko'rgan. Yo'llarda harakatlanar ekansiz, xoh piyoda bo'ling, xoh transport vositasi boshqaruvchisi sifatida harakat ishtirokchisiga aylanasiz. Bunda albatta yo'l harakat qoidalariga amal qilishingiz lozim. Yo'l harakat qoidalarining 99-bandiga ko'ra, svetoforning yashil ishorasida chapga burilayotgan transport vositasining haydovchisi qarama-qarshi tomondan to'g'ri harakatlanayotgan va o'ngga burilayotgan transport vositalariga yo'l berishi shartiga belgilangan bo'lsa-da, Damas rusumli transport vositasi haydovchisi yo'l harakat qoidalariga amal qilmaganligi sababli Lacetti rusumli transport vositasining yo'liga chiqib ketishi oqibatida yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan hamda ushbu yo'l transport hodisasi natijasida yo'lning chekka qismida turgan Nexia rusumli transport vositasiga ham moddiy zarar yetgan. Barchamizga ma'lumki, piyodalar uchun yo'lni kesib o'tish uchun belgilangan qismlarda piyodalar harakatini boshlagan vaqtda haydovchilar ularni xavfsizligini ta'minlash maqsadida o'tkazib yuborish uchun to'xtashadi. Bunda esa ortda harakatlanib kelayotgan transport vositasi haydovchisi yo'l transport hodisasi sodir bo'lmasligi uchun oraliq masofani saqlashi shart. Afsuski, ayrim hollarda ushbu qoidalarga amal qilmaslik oqibatida moddiy zarar bilan bog'liq yo'l transport hodisalari sodir bo'lib turadi. Ko'rib turganingizdek, Jizzax shahar hududidagi Sharof Rashidov shoh ko'chasida yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. Aynan ushbu yo'l transport hodisasida 3 transport vositasi ishtirok etgan. Yo'l transport hodisasining kelib chiqish sabablari o'rganilganda, ko'rib turganingizdek, ushbu ko'chada piyodalar o'tish yo'lagi mavjud. Albatta, oldinda turgan Lacetti rusumli transport vositasi piyodalarni o'tkazish maqsadida to'xtagan. Buni orqa tomonidan harakatlanish kelayotgan Nexia 3 rusumli transport vositasi ham oraliq masofani saqlab Lacetti rusumli transport vositasining orqasidan to'xtagan. Biroq eng achinarlisi 3-chi ishtirokchi bo'lgan yo'l transport vositasi ishtirokchisi bo'lgan Cobalt rusumli avtomashina haydovchisi oraliq masofani saqlay olmasdan hamda oldinda to'xtagan transport vositalarini orqasidan to'xtatib qolish imkoniyatini bajara olmasdan Nexia rusumli transport vositasini urib yo'l transport vositasi sodir bo'lgan. Natijada NSA kuchi ta'sirida Nexia 3 rusumli transport vositasi Lacetti rusumli transport vositasining orqasidan urib mazkur yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan hamda 3 transport vositalariga texnik shikast yetkazilgan. Ushbu yo'l transport hodisasi natijasida hech bir fuqaroga yoki yo'lovchiga tan jarohati yetkazilmagan. Shu o'rinda barcha haydovchilardan albatta shahar hududidan bundan tashqari shahar tashqarisida ham harakatlanganda albatta oldinda bo'lgan transport vositasini tezligini hisobga olgan holatda oraliq masofani saqlashliklarini. Eng asosiysi esa mana ko'rib turibmiz, hozir yog'ingarchilik vaqti bo'lganligi sababli ushbu orqada yo'l transport hodisasi sodir etgan Cobalt rusumli transport vositasi yog'ingarchilikni hisobga olmasdan to'xtatib qolish imkoniyatini bajara olmagan. Albatta yog'ingarchilik vaqtlarida transport vositasining shinalarini yer bilan, ya'ni yer qoplamasi bilan ushlashish holati keskin pasayadi. Shu sababli barcha haydovchilardan qoidalarga amal qilishlari lozimligini so'rab qolamiz. Bugungi kunda ommaviy axborot vositalari orqali ota-onalarning birgina e'tiborsizligi oqibatida voyaga yetmagan shaxslar tomonidan transport vositasini boshqarib, ayanchli yo'l transport hodisalari sodir etilayotganligi borasida bot-bot gapirilayotgan bo'lsa-da, ayrim ota-onalar bu holatga hanuzgacha befarqlik bilan qarab kelmoqdalar. Jizzax shahrida yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan voyaga yetmagan shaxsni transport vositasini boshqarib yurganlik holati aniqlandi. Mashina ichida? 12. Qaysi marta to'xtasiz? 8. Transport vositasi kimga tegishli? Odamlarga. Odamlarga qanday ishonib topshirib qo'ydingiz? Transport vositasi. Bandlar uyga ovqat yetkazib berdi. Mumkin emas-ku, yoshingiz hali
transportasiz boshqa yo'lga yetmagansan, to'g'rimi? Tegishli hujjatlaring yo'q, ya'ni haydovchilik guvohnomasi yo'qmasan. Bavela berdilar, borib ketib berdilar. Yetib borib ketdimmi? Mumkin emas-ku transportasini voyaga yetmagan shaxs tomonidan boshqarish. Qiziraga bir. Qachondan beri transportasiz boshqarasiz? Necha yildan beri boshqasiz? 5 sinfdan beri transportasiz boshqasiz. Kim o'rgatgan transportasiz? Darin bo'yilar o'rgatgan. Mayli, darin bo'yilar o'rgatgan bo'lishi mumkin, lekin transportasiz boshqarish mumkin emas. Biron bir piyodani yoki biron bir transportasini bilan qo'rqoq sodir etishi mumkinmi? Mumkinmi? Hali bo'yilar boshqasiz. Transport vositasi boshqarish huquqi bo'lmagan shaxs tomonidan, ya'ni voyaga yetmagan shaxs tomonidan boshqarish ma'muriy javobgarlik. Sabab bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, ushbu Lacetti rusumli transport vositasi Jizzax shahar hududida harakatlanib yurgan vaqtda yo'l patrul xizmat xodimlari tomonidan to'xtatilganda, ushbu transport vositasini voyaga yetmagan shaxs, ya'ni maktab o'quvchisi tomonidan boshqarib yurganligi ma'lum bo'ldi. Albatta, ushbu holat yuzasidan tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi hamda transport vositasi vaqtini saqlash uchun jarima maydoniga qo'yiladi. Shu o'rinda barcha ota-onalarga shuni murojaat qilib qolardikki, ya'ni voyaga yetmagan shaxslarga farzandlaringizga transport vositasini boshqarishni ishonib topshirmasliklaringiz va albatta mana shu voyaga yetmagan shaxslar transport vositasini boshqarishi albatta ko'ngilsiz hodisalarni sodir etishi yoki keltirib chiqarishi mumkinligi haqida eslatib o'tamiz. Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan yo'l harakati qoidalarini muntazam buzayotgan haydovchilarni aniqlash maqsadida viloyat miqyosida reyd tadbirlari olib borilmoqda. Hurmatli haydovchi, qarang, yo'l patrul xizmat xodimini to'xtatganda, ya'ni muqaddam sodir etgan qoidabuzarliklar bo'yicha jarima miqdorlari turibdi. Demak, 1 yildan ziyod bo'lgan, to'g'rimi? Bittasi 2020-yil, bittasi 2021-yil, to'g'rimi? Unga ham salkam 1 yildan ziyod vaqt bo'ldi. Demak, endi bunday holatda nima bo'ladi? Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 291 moddasi tartibida o'sha jarima miqdorlarini to'lamagunga qadar transportasiz vaqtincha saqlash jarimasiga qo'yib turiladi. E'tiroz bildirmang. Yo, e'tiroz bildirayotgan vaqtda hozir ishlamiz, yuring, biz bankda to'laymiz debman. Men muammo qilayotgan joyim yo'q. Buni shu paytgacha inspektor to'xtat aniqlaguncha o'zingiz tekshirtirib uni bartaraf qilishingiz kerak. Lekin tekshirtirmaganman, to'g'ri. Uni lekin bittasini bilaman, pidin stolda ushlaydi. Yozdirib olgan planshetga qo'l qo'yganini bilaman. Boshqasini bilmayman. Hozir siz qulay deysiz menga. Hujjatingiz bormi yoningizda? Yonimda, narigi mashinada qolib ketdi. Men navbat qo'zaraman. 7-bandi bilan shu transport vositasiz vaqtni jarim maydon qo'yamiz. Qanday transport vositasini boshqarishga o'tirganingizda hujjatlarga, me'yor hujjatlar borligiga qarab, boshliq mana qo'l izimdan oling. Hamma narsam bor, dokumentlarim. Jibulim bor. O'sha mashinada qolib ketdim, navigatorni turaman aka. Maktabda og'ayniga kelyapturim bir minutga. Xo'p, mana qonunchiligimizga mana yangilik kiritildi 1-martdan boshlab. Demak, hech bo'lmasa shaxsiy tasdiqlovchi hujjat yoki bo'lmasa ID kartangiz bo'ladigan bo'lsa, hujjatlarsiz boshqarib yurishingiz mumkin. Hech bunaqa emasmiz mumkin. Tasodif bo'ldi, uzr, lekin boshliq. Bunday holatda esa yo'l patrul xizmati inspektori sizga nisbatan nima ko'radi? Ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, vaqtinchalik jarim maydonida saqlab turamiz. Yarim soat ichida, 1 soat, 2 soat ichida ta'lim qilish mumkin degan joy bordi, lekin avtomashina to'xtatib tushganimda avtomashina hech qanday hujjati, haydovchisi hech qanday hujjati boshqarib kelyapti. Qolaversa mana avtomashinani yukxonasida ko'rganmiz, ya'ni nima yoqilib turilini o'shani biz tekshirib ko'rganimizda avtomashinani chunki ruxsat etilmagan balon o'rnatib yuborgani aniqlandi. Ya'ni SPG 2 turgan kapron qoplamali gaz balondan foydalanib kelyapti. Hayotingiz uchun xavfli bo'lgan, ya'ni hozir bugungi kunda foydalanish man etilgan gaz balonlardan foydalanib kelyapsiz. Bu biz o'zingizni, undan tashqari mana salonda o'tirib kelayotgan yo'lovchilar, oila a'zolaringiz, to'g'rimi, mana shu avtomashina. Ularning hayotiga siz xavf solyapsiz. Ko'rasizmi, mana ijtimoiy tarmoq, ommaviy axborot vositalarida beryapmiz. Mana shu eski turdagi gaz balonlardan portlash holatidan qanchadan qancha insonlar jabrlanyapti, to'g'rimi? Hozir shunda uyda minamiz, modlar yemish o'kilamiz, shunga nima dedik, komandir. Xo'p, sizga ikkinchi savol tug'iladi. Ushbu gaz balonga qayerda yoqilg'i turini, masalan, gaz olasiz? Qayerda? Uyda mashinadan. Gaz qo'shoqchasida qayerda? Yo, uydan olamiz mashina. Ha, mashinadan mashinaga o'tkazasiz. Uyda, boshqa avtomashinadan bunga shlang orqali o'tkazasiz, to'g'rimi? Bu ham o'zingizni hayotingizga xavf solishni turidan biri. Ya'ni boshqa monitorlangan gaz balonni foydalanib kelganlik holati bo'yicha ham alohida ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. O'rindiqsiz transport vositasiga yosh bolalarni o'tkazib kelyapsiz, debdilar. Tushuntira oldingmi? Tushundim. Ochingchi. Hurmatli haydovchi, savol tug'ilyapti-da transport vositangizni ko'rib. Oxirgi marta qachon texnik ko'rikdan o'tkazgansiz? Sal bu tomonga. Bo'lar. Noyabrda. 2021 yil noyabrida. Noyabrda qizim.
Demak necha oy bo'ladi? 2 oy, 3 oy. Hali 5 oy bo'lmadi. Qayerda o'tkazgansiz endi ko'rib? Qayerga ketdingiz? O'zimdan daromad qilib kelibdi. Abi texnik ko'rikdan o'tgan transport vositasiga o'xshamaydi-ku, to'g'rimi? Navbatda texnik ko'rikdan o'tganlik to'g'risidagi ma'lumotnomalaringiz bizning ma'muriy bazamizda onlayn tarzda ko'ringan bo'lishi kerak. Hozirda to'xtatib tekshirganmiz. To'g'ri tushuntira oldimmi? Mana ko'rib chiqishingiz mumkin o'zingiz ham. Yo'q. Bu haydovchi to'xtatib tekshirilganda bu yerda yo'llarda haydovchilik guvohnomasi yo'q. Boshqa transport vositasi qolib ketganligini ma'lum qilyapti. Hozir yo'llarda yo'q. Shaxs tasdiqlovchi hech qanday hujjat yo'q, ha? Yo'q. Nima uchun transport vositasiga o'tirganda me'yoriy hujjatlarga nari mashinada qopdi-da u komandir. Shaxsiy tasdiqlovchi biron bir hujjat bor. Men yonimda yo'q-da hozir. Hech qanday hujjat kelsam bo'lmaydi. Hamda transport vositasini boshqarib chiqish mumkin emas, bilasiz-ku. Har qanday haydovchi transport vositasiga o'tirganda birinchi o'rinda transport vositasi texnik so'zligiga, ya albatta me'yoriy hujjatlar bor yo'qligini ko'zdan kechirish kerak, to'g'rimi? Transport vositasi kimga tegishli? O'zimizga tegishli. O'zingizga tegishli? Hozir biz qanday bilamiz endi siz kimni transport vositasini boshqarib kelyapsiz? Haydovchi yo'q emas. Yo'l patrul xizmati inspektori to'xtatgandan keyin siz uni borib olib kelganingizcha inspektor kutib turish vakolatiga kirmaydi, do'stim. 131 deb turadi. Chali jarimani o'zimiz qo'yib turamiz transport vositasini. Ya'ni ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksini 135-chi moddasi. Ma'muriy bayonnomasi. Tushuntira oldingiz sizga inspektor qoidabuzar? Tushib olaymi, marhamat. Yonga o'tirib oling. Yarim akla jarimasi bor. O'z vaqtida to'lang. Mana ko'rsatmagan narsani qanday to'layman? Xo'pmi, mana hozir planshetda ko'ryapsiz. Yuring, bo'pti to'layman debman. Siz aytasiz, bor anaqa bor to'lab. Pishkim bormayman-ku. Yo'q, siz to'g'ri tushuningda, siz qarzdorlik bo'yicha. Yuring mana bank, mana. Pishkim qayerga boraman? Bizga inspektor borib kelmaydi-ku, siz buni. Yo'q, bor to'lab kelib, hozir pishkim qayerga boraman? Ha, pishkim qayerga boraman? Yuring dedim mana bankka dedim, ishonmasangiz. Qonunchilikda belgilangan tartibda 60 kun muddatdan o'tgandan keyin sodir etgan qarzdorliklaringiz bo'yicha qoidabuzarlik bo'yicha. Shuni tekshirib turib bank telefonda. Telefonda tekshiryapmanmi? Bo'lmasa boring, ma'muriy amaliyotga o'tib tekshirtiring. U sizni. Yo, telefonda sizlarning olmishsizlardikimi? Sizishmang, bu to'g'ri tushuntiring. Shuni to'g'ri tushuntirib, yuring mana bank to'layman desam, bor pishkom to'lab kelyapti. E, pishkom qayerga boraman? Harakat davomida 25 D732 BA davlat raqam belgili M412 rusumli transport vositasini tirkamasi bilan birgalikda taqib kelayotgan vaqtda to'xtatib tekshirganimiz va ushbu haydovchida hech qanday transport vositasini boshqarish va shaxsiga aniqlash uchun hech qanday hujjat yo'qligi hamda taqib yurgan tirkamada hech davlat raqam belgisi o'tmaganligi, ya'ni ro'yxatdan o'tmaganligi aniqlandi. Holat bo'yicha haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, avtomashina va tirkama vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yildi. Endi savol tug'iladi, shu transport vositasida foydalanib kelayotgan tirkama haqiqatan standartga javob beradimi? O'zi talablarga javob beradimi? Xavfsizlik talablariga. To'g'ri savol berdingiz. Ushbu tirkama hech qanday talabga javob bermaydi. Kuzov qismlar chirib ketgan bo'lsa-da, uning ustiga bu hech qanday holat bo'lmasin-ku, biror bir holat bo'lsa, buni topishni ham imkoni yo'q. Davlat ro'yxatidan o'tmagan va davlat raqam belgisi va qayd etish guvohnomasi olmagan. Tungi vaqtda harakatlanishdan orqani yorituvchi chiroqlari ham mavjud emas. Qanday bemalol hujjatlarsiz yana man etilgan tirkamani boshqarib yuribsiz? Ish bilan chiquvdingiz-da. Ish bilan chiqqaningizda ham baribir harakatlanyapsizmi? Boshqa bir harakat ustochilarning harakatiga rahna solasizda. To'g'ri usulda yasalganmi bu tirkama? Yo'q, yo'q. Hozir qanday hech qanday hujjatlar bo'lmagandan keyin qanday xulosa beramiz? GAZ-24 rusumli transport vositasini 23F534B bo'lgan avtomashinani to'xtatganimizda transport vositasi yaroqsiz, ya'ni texnik nosoz holatda boshqarib yurganligi aniqlandi. Va ushbu holat bo'yicha ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 123-chi moddasi bo'yicha ma'muriy bayonnomasi bilan tegishli tartibda jarima maydonchasiga olib borib qo'yamiz. Texnik nosoz deb topilganda, masalan, hozir ko'rib turibmizki, avtomashinaning shinalari, avtomashinaning shina holati, orqa gabarit chiroqlari, ya'ni stopniklari to'liq yonmaganligi, kuzov holati yaroqsiz holatga kelib qolgani uchun transport vositasi jarima maydonchasiga olib boriladi. Mashinada yo'q, nariga mashinada qo'ydi. Tushunmadim. Nariga mashinada qo'pti. Haydovchilik guvohnomasi bo'lmasdan turib qanday transport vositasini boshqaryapsiz? Hurmatli haydovchi, marhamat, tushib olasiz mashinadan. Avtomashinani vaqtinchalik saqlash jarima maydoniga qo'yib turamiz. Haydovchilik guvohnomasi yoningizga olib kelmaganligi sababli. O'tib oling, yoniga o'tiring. Damas rusumli avtomashinasini to'xtatib tekshirgan vaqtimizda 25T871F bo'lgan avtomashinani to'xtatib tekshirganimizda haydovchilik guvohnomasi yonida yo'qligi aniqlandi va haydovchilik guvohnomasisiz boshqarib kelganligi aniqlandi. Ushbu holat yuzasidan avtomashinani vaqtinchalik saqlash jarima maydoniga qo'yib turamiz. Haydovchilik guvohnoma pasportlaringiz yo'qmi?
Hurmatli haydovchi, sizning mashinangizni jarimangizni qo'yib turamiz. Hujjatlaringizni olib kelib, ma'muriyatga olib borib, ochib ketaverasiz jarimani. Tushuntira oldimmi? O'tirib oling. Sodir bo'lishi mumkin bo'lgan yo'l transport hodisalarini oldini olish maqsadida Jizzax viloyatining G'allaro'l tumanida bir qator ijobiy ishlar amalga oshirilmoqda. Navbatdagi lavhamiz shu haqda. Jizzax viloyati hududidan o'tgan xalqaro ahamiyatga ega bo'lgan M39 Toshkent Termiz avtomobil yo'lining G'allaro'l tumani hududidan o'tgan qismi 33 kilometrni tashkil etadi va bir sutka davomida ushbu yo'ldan 30 mingdan ziyod transport vositasi harakatlanadi. Bu esa o'z navbatida harakat xavfsizligini ta'minlash borasida chora-tadbirlarni kuchaytirishni talab etadi. Jumladan, o'tgan 2 oy davomida M39 yo'lida piyodalar bilan bog'liq 4 ta yo'l transport hodisasi sodir etilgan. Shu kabi noxush hodisalarni oldini olish maqsadida ushbu yo'lning piyodalar yo'lni kesib o'tishlari uchun mo'ljallangan qismlarida 30 dona zamonaviy turdagi LED lampalari o'rnatilmoqda. Qolaversa, 6 km uzunlikdagi masofadagi 200 dan ortiq simyog'ochlardagi yoritish lampalarini zamonaviy turdagisiga o'zgartirish ishlari olib borilmoqda. Sodir etilgan yo'l transport hodisasi oqibatida begunoh bir insonning hayoti fojiali yakun topishi u haydovchi, yo'lovchi yoki piyoda bo'lishidan qat'iy nazar har bir yo'l harakati ishtirokchisi yo'l harakat qoidalariga rioya etishsa, yo'llardagi osoyishtalikni saqlashga, baxtsiz hodisalarning oldini olishga o'z hissasini qo'shmoq lozim. Siz u bizni hamisha xushyor va sergak bo'lishga chorlovchi yo'l qoidalariga barchamiz amal qilsak ko'zlagan maqsadga erishamiz. Hech vaqt shoshma-shosharlik qilmang. Ana shunda yo'lingiz ravon, hayotingiz farovon bo'lishi muqarrardir. Aziz yurtdoshlar,